28 traktor vakili uchun zo'r tovarimiz keldi. 28 o'zini satelitdan ovoz chiqib bezor bo'lgan akalarimizga yechim keldi. Xo'sh, 28 satelitining korpusiga MTZ satelitni plantlari установка qilinganlari keldi. Archa valiga mana bu archa шестерня si qo'yilgan. Avvalgi birinchi tayyorlanganlarda usti сварка bo'lar edi. Шестерня si yeyilgandan keyin archa valni sel almashtirishga to'g'ri kelardi. Okalar, buni hozir yangicha variantda mana bunaqa kallasiga stoperli qilib, шестерня ni o'zi almashadiganini qilib chiqarganmiz. Xo'sh, xohlasalaringiz, bunaqa o'zini родной dan ham bor. Bu ham bittadan chiqqan рабочий ena bola komplekt bo'ladi. Xo'sh, buni garantiyalariga kelsak, ovoz chiqmaydi, o'zimiz garantiya beramiz. Xo'sh, joyiga tushishlari o'ziga o'zi shunday to'g'ri tushadi. Регулировка sini qilib qo'yasiz, hech qayerga переделка bo'lib, ortiqcha ish, tashvish bo'lmaydi sizlarga. Bu tomoni 100% garantiya. Narxlari, buni narxi 2 million so'm, buni narxi 1 million 200 ming so'm komplekt archa vali bilan. Mana bu ham birga komplekt bo'ladi.